Assalomu alaykum. Aynadam jumboqli quti yana xonadoningiz mehmoni. Bugungi ko'rsatuvimiz ishtirokchisi kim ekanligiga qiziqyapsizmi? Unda bizdan uzoqlashmang. Toshkentda qoling. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni yurist Lutfullo Abdulqodirov. Huquqshunos yurist Lutfullo Abdulqodirov 1982-yil 21-iyulda tavallud topgan. U bolaligidan ilm olishga, kitoblar mutolaa qilishga qiziqqan. Lutfullo Abdulqodirov maktabni a'lo baholarga tamomlagach, Toshkent davlat yuridik universitetiga o'qishga qabul qilingan va uni 2001-yil muvaffaqiyatli bitirgan. Shuning bilan bir qatorda u Toshkent davlat pedagogika universitetida ham tahsil olgan. Lutfullo Abdulqodirov hozirgi kunda huquqshunos advokat bo'lib faoliyat yuritish bilan bir qatorda oliy dargohda ham talabalarga ta'lim-tarbiya berib kelmoqda. Uning bir nechta ilmiy maqolalari hamda kitoblari nashrdan chiqqan. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ko'rsatuvni ko'rganmisiz? Albatta ko'rganman, doimo kuzatib boraman ko'rsatuvlarni. Demak, taassurotlar bor. Albatta bor. Shunday bo'lsa-da, men hozir sizni ko'rsatuv shartlari bilan tanishtirib o'taman. Mana yoningizda bir nechta qutilar turibdi. Bu qutilar ichiga narsalar berkitilgan. Siz shu quti ichidagi narsani topishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun men sizga bir nechta ta'riflar beraman. Siz har bir ta'rifdan keyin 3ta javob variantini aytishingiz lozim. Ta'riflar borgan sari soddalashib boraveradi. Qaysi bosqichda topish esa bu sizning topqirlik mahoratingizga bog'liq bo'ladi. Shu joyda aytib o'taman. Ko'rsatuvimiz tomonidan siz uchun maxsus tayyorlangan sovg'amiz bor. Agarda siz bosqichlardan a'lo darajada o'tsangiz, ushbu sovg'ani qo'lga kiritishingiz mumkin. Harakat qilamiz, albatta. Mabodo aksi bo'lsa, sovg'adan mahrum bo'lasiz. Lekin ishonamizki, siz uddalaysiz. Rahmat. Topqirlik mahoratingizni sinovdan o'tkazishga tayyormisiz? Tayyorman, boshlaymiz. Unda boshladik. Marhamat, qutilardan birini tanlang. Qaysi biri? Hamisha o'qishda ham boshqa 5 avlo bahoda o'qiganman. Shu 5 tanlaymiz. Demak, 5-chi quti. 5-chi quti. Birinchi bosqichning birinchi tarifi. Undan asosan erkaklar keng foydalanadi. Ya'ni quti ichidagi narsadan erkaklar ko'p foydalanishar ekan. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Istasangiz qutini silkitib, ko'tarib ko'rsatishlari mumkin yordamchimiz ishtirokida. Mayli. Marhamat. Asosan erkaklar foydalanadi. Tovush eshitildimi? Yumshoqroq. Tovush eshitildi. Eshitildi. Agar istasangiz yana ko'tarib silkitishlari mumkin. Qani, diqqatroq. Marhamat, yana bir bora. Yumshoqroq tovush chiqyapti, to'g'rimi? Menda bir taxminiy javob bor. Xo'p. Ayting. Erkaklar shu soqol olishda foydalanadigan britva emasmi? Soqol oladigan moslama deb o'ylayapsiz. Qabul qilaylikmi? Keyingi bosqichga o'tamizmi bitta? O'rta bosqichga o'taylik, yana keyingi ta'rifga. Hozirgi javob variantingizni qabul qilmaylik unda, to'g'rimi? Yo, qabul qilaylikmi? Hozir qabul qilsangiz men o'tolmaymanda keyingi bosqichga. Yo'q, sizda imkoniyatlar ko'p. Xavotir olmang. Imkoniyatlaringiz bor. Qabul qilaylikda keyingi nimaga o'tamiz? Yana bitta osonroq, yengilroq ta'rifga qani? To'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini men sinab ko'ray. Bilganimizdan keyin xulosaga kelamiz. Xulosaga kelamiz. Demak,
Siz birinchi bosqichining birinchi tarifiga soqol oladigan moslama deb berdingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Qabul qildik. Javob. Xato. Birinchi tarif uchun ikkinchi javob variantini berishingiz mumkin, agarda u sizda bo'lsa. Galdagi tarifga o'ta qolaylik. Demak, sizda javob yo'q. Yo'q hozir. Biz galdagi tarifga o'tishga majburmiz. Demak, birinchi bosqichning ikkinchi tarifi. Ayollar esa kasb taqozosi bilan undan foydalanishi. Avtomobil kaliti deb o'ylayapsiz? Hozirgi kunda ayollar avtomobil boshqaradi degan xulosaga kelgan holda. Da. Demak, ikkinchi tarif uchun siz birinchi javob variantini kalit deb berdingiz, to'g'rimi? Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. İkinci cevap varianti bormi sizda? İkinci taraf uchun. Bunda narsani. Tushundim bo'ldi, javob aniq. Galstuk. Xo'p, galstuk. Bo'yinbog' deb o'ylaysiz. Bu aniq javobmi yoki taxminmi? Kasbda men ko'proq shu javobni to'g'ri deb hisoblayman, chunki ko'tarilganda yumshoq materialga o'xshayapti.
asosan erkaklar ko'proq foydalanadi. Ayollar kasb taqozosi bilan masalan biz ko'ramiz banklarda, bir qanaqadir tadbirlarda, boshqalarda ayollar ham foydalanadi, deyapmiz. Shu variant menimcha galstuk. Demak, galstuk. Galstuk, bo'yinbog'. Qabul qilaylikmi? Qabul qilay. Demak, siz birinchi bosqichning 3-chi ta'rifiga birinchi javob variantini galstuk, ya'ni bo'yinbog' deb berdingiz. Biz qabul qildik. Javob to'g'ri. Siz to'g'ri javobni bera oldingiz. Marhamat. Kutini ochamiz. Mana bu olqishlar siz uchun. Rahmat. Bu chindan da galstuk. Bo'yinbog' edi. Galstuk. Tabriklaymiz sizni. Rahmat. Siz 2-chi bosqichga o'tdingiz. Demak, 2-chi bosqich. Demak, 2-chi bosqich. Marhamat, qutulardan birini tanlang. Qaysi biri? Keyingisiga o'tamiz, chunki bahoda menda to'ram bo'lgan. Maktabda ham, institutda ham, oliy ta'limda to'g'ri tanlaymiz keyingisiga. Baholarga tayanyapsiz. Baholarga tayanyapmiz. 5 dan boshladik, 4 ga o'tamiz. Demak, 4-chi qutida. Ikkinchi bosqichning birinchi tarifi. U juda foydali mahsulot. Quti ichidagi narsa foydali ekan. Foydali mahsulot ekan. Istasangiz qutini silkitib ko'tarib ko'rsatishlari mumkin. Marhamat. Foydali, ko'p narsa bo'lishi mumkin. Yaxshigina tovush chiqdi. Ha? Manda endi foydali deganda Zaten katta, ben azgina ikkilanuvdim, mayli etdim foydali degan uchun. Hozir non degan versiya ham bor, yo non mahsulotlari. Mana bulochka bo'lishi mumkin, qanaqadir nimadir bo'lishi mumkin. O'shanga non mahsulotlari.
hozir men o'ylagan narsa emas, chunki men kattaroqnasi o'ylayapman, bu qutiga sig'maydi. Hozir ko'z nurini shu bu aynan shu bizani o'lkamizda yetishtiriladigan narsami yo sitrusga o'xshaydi? Bizning o'lkamizda ham yetishtiriladi. Qon degan javob variantini berdingiz, biz qabul qildik. Javob afsuski, noto'g'ri. Biz galdagi, ya'ni 3-tarfga o'tamiz. Diqqat bilan eshiting. Uning pishadigan vaqti kuz-qish mavsumiga to'g'ri keladi. Quti ichidagi narsaning pishadigan vaqti kuz-qish mavsumiga to'g'ri kelar ekan. Xo'p. Kuz-qish mavsumiga to'g'ri keladi. Nima bo'lishi mumkin? Mana 3-tarfdan keyin xayolingizga nima keldi? Tanavul qilinadigan narsa ekanligini ham bildingiz. Meva, qachon yetilishini ham, pishish vaqtini ham bildingiz. Mayli sizga yordam sifatida u meva mana. Mevalardan qaysi biri? Mevalardan xurmo bo'lishi mumkin. Kuz-qish mavsumi bo'lsa, kuz-qish mavsumida ma'z xayolga kelayotgan narsa xurmo mahsuloti. Xurmo. Xurmo. Qabul qilaylikmi? Yana xato bo'lmasa imkoniyat bo'lmaydi boshqa hozir. Imkoniyat bor. Bormi? Bo'lsa qabul qilaylik. Xurmo. Xurmo. Sizning imkoniyatingiz turibdi, imkoniyatdan hali foydalanmadingiz. Demak, siz 2-bosqichning 3-tarifiga 1-javob variantini xurmo deb berdingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Biz qabul qildik. Javob to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini aytaylikmi yoki qutini ochaylikmi? Qaysi biri? Qutini ochsak, menda keyingi imkoniyat bo'lmaydi-da, to'g'rimi? Javob xato bo'lsa, ko'rsatuv to'xtaydi. To'g'ri bo'lsa, keyingi bosqichga o'tasiz. Agar xato bo'lsa-chi, aytayotganga, agar ochmasak, to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini eshitasiz. Unda ham ko'rsatuv to'xtaydi. Yo'q, to'xtamaydi unda. Bo'lsa ochmay turaylik. Demak, qutini ochmaymiz. To'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini eshitmoqchisiz, to'g'rimi? Demak, siz xurmo degan javob variantini berdingiz, biz qabul qildik. Javob to'g'ri. Siz nihoyat to'g'ri javobni berib, 3-bosqichga o'tdingiz. Marhamat, qutini ochib ko'rsatamiz. Bichimdan da xurmo. Xurmolar edi. 3-tarifdan keyin sizga to'g'ri javob keldi. O'zi boshlanishida ko'rsatuvda o'sha etdi, istimol 2-javobingizda xurmo varianti kelgan edi-da. A nimaga bermadingiz? Endi sitrusga o'tib ketib qoldim-da. Aytdim-ku, tarifni eshitgan zahoti yo'q, xayolingizga nima keldi deb. O'sha 2-chisida berganingizda xurmo tarifi kelgan edi-da. Mayli, bu ham. Demak, siz
To'g'ri javobni berib, 3-bosqichga o'tdingiz. Da. Demak, 3-bosqich. Marhamat, qutilardan birini tanlang. Qaysi biri? 3-bosqich bo'lsa, 3-quti. 3-quti. 3-quchini tanlaymiz. Uchinchi bosqichning birinchi tarifi. U juda qadimdan mavjud. Ya'ni quti ichidagi narsa qadimdan mavjud ekan. Qadimdan mavjud. Boshqa tarif yo'q? Yo'q. Hozircha shu. Quti ichidagi narsa qadimdan mavjud ekan. Qadimdan mavjud, endi qadimdan mavjud. Qutini silkitib ko'tarib ko'rsatsinlar. Qana silkitsang. Marhamat. Xayolga kelgan narsa bor qan. Yaxshigina tovush chiqdi. Bu kitob endi qadimdan mavjud bo'lgan shaklda, aynan kitob shaklida bo'lmasa ham o'sha qanaqadir bo'lgan bu narsa. Kitob bu ham juda qadimiy narsa bu. O'sha eramizdan nechinchi asrlarga ham bor o'sha yozuv bo'lgan, qalamda bo'lgan. Endi bizani qo'limizdagi bor daftar bo'lmasa ham qanaqadir toshlarga, terilarga yozilgan. Demak, uni ham o'sha yig'ilganda o'sha narsa ham kitob deb aytilganda. O'shuning uchun men ham hozir aytayotganim bizani ko'rinishdagi kitob bo'lsa kerak, zamonaviy kitob, lekin kitob deb qabul qilinglik umumiy ma'noda. Bu javob variantingizda qat'iy qolasizmi yoki galdagi ta'riflarni eshitib ko'rasizmi? Galdagi ta'rifni eshitsa, nima pasayadi-da urg'i? Yo'q. Ha. Pasaymaydi. Hech qanday salbiy ta'siri yo'q. Mayli, eshitilik galdagi ta'rif. Demak, galdagi ta'rifni eshitib ko'rasiz. Eshitilikchi? 3-bosqichning 2-chi ta'rifi. Ma'lumot beradigan vositalarning eng qadimgisi hisoblanadi. Kitob. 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 Shu variantda qolasiz. Qat'iy. Qat'iy, ma'lumot beradigan boshqa nima bo'lishi mumkin? Keyingi ta'riflarni eshitishni unda siz uchun hojati yo'q. Shu variantda qolasiz. Men shu to'g'ri deb hisoblayman. O'ylayman, hisoblamayman. Endi xato qilgan bo'lishi mumkin. Men ham bilag'onmasman unaqa narsada. Chunki mutlaq hamma narsani biladigan shaxsni o'zi yo'q. Xato qilishi mumkin odam. Lekin o'zimni bilimimga, o'sha tajribamga tayangan holda kitob deb o'ylayapman. Demak, kitob javob variantida qolasiz. Qolaman shu joyda. Kitob javob variantini biz qabul qildik. Javob xato. Ma'lumot beruvchi. Deya olmayman. Javobingiz to'g'ri edi. Mana bu olqishlar sizga. Rahmat. Marhamat, qutini ochamiz. Kitob.
bu çimden de kitaplar edi. Kitaplar edi. Haqiqatdan juda qadimdan mavjud. Qoyil, siz to'g'ri javobni berib, ko'rsatuvimiz g'olibi bo'ldingiz. Sizni tabriklaymiz. Rahmat. Marhamat, ko'rsatuv haqida fikrlar bo'lsa bildirishingiz mumkin. Ko'rsatuv juda ham men ko'rardim bu narsani. Men o'sha muxlisiman o'zi ko'rsatuvlarni. Men hozir studiyaga kelib savol bo'ldi. Savolga javob berdi. Bu bilasizmi, odam o'zini o'zi istar. Men bundan bu yoqqa doimiy harakatdaman. O'zim ustimga ishlash harakatidaman. Qiziqarli ko'rsatuv. Qanaqadir darajada tayyorgarlik ko'rgan edim. Men hozir e'tibor bersam, o'zimga o'zim xulosa qilaman. Birinchi bosqichda, 3-chi raundda o'tdim men, 1-2-ta 3-chi tarafda. Chunki ikkinchisida ikkinchiga yaqinlashdim, uchinchisiga yaqinlashdim. Men o'ylayman, tayyorgarligim sal kamroq bo'lgan deb hisobladim-da, lekin qiziqarli haqiqatdan ko'rsatuv, odamni bilimini, ilmini, o'zini o'zi ustida ishlashga ilm jihatdan ham, masalan, odam qancha narsani o'ziga olishi mumkin, mana hozir foydali narsa umr uzaytiradi dedik, ko'z nurini ravshan qiladi. Ko'pchilik bilmasligi mumkin bu narsani. Xurmo birinchisini aytdik. Mana hozir kitobda qadimdan bor narsa, buni ham aynan bu savolga ham javob berish uchun qanchadir odam mehnat qilish kerak bu narsaga ham. Shuning uchun bu juda loyiha har tomonlama ham ko'radiganga ham, ham mana men o'zimga ham shaxsan ishtirokchi sifatida men rahmat sizlarga taklifingizlar uchun. Keyingi safarga tayyorgarlik boshqacha bo'ladi. Men qutini birinchi ta'rifingizda topishga harakat qilaman. Fikrlar uchun rahmat. Ana endi hayajonli daqiqalar. Ko'rsatuvimiz tomonidan siz uchun maxsus tayyorlangan sovg'ani kutib oling. Marhamat. Rahmat sizlarga. Yana sizni jumboqli quti ko'rsatuvda kutib qolamiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Aziz muxlis, agarda sizda ko'rsatuv haqida original fikrlar bo'lsa, bizga yo'llang. Biz buni albatta e'tiborga olamiz. Topqirlik mahoratingizni sinovdan o'tkazishni istasangiz, bizni shu vaqtda, shu manzilda kuzating. Yana jumboqli quti ko'rsatuvi orqali ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.